Assalomu alaykum qadrli YouTube tomoshabinlari va bizni muntazam kuzatib kelayotgan aziz obunachilar. Bugun sizlar bilan navbatdagi 6 sotik yer maydoniga mo'ljallangan mana shunday ko'rinishdagi 2 qavatli uy loyihamiz bilan tanishib chiqamiz. Bu loyihamiz eng kamida 6 sotik yer maydoniga qurishimiz mumkin bo'ladi. Yerimizni tashqi razmerlari eniga old tarafdan 20 metrni, uzunasiga yon tarafdan 30 metrni tashkil etadi. Mana bu old tarafdagi uyimizning razmerlari uzunasiga 16 metr 50 santimetrni, eniga 5 metr 80 santimetrni tashkil etadi. Uyimizning umumiy maydoni esa 95 kvadratdan iborat. Ichkaridagi asosiy katta uyimizning razmerlari 15 metrga 15 metrni tashkil etadi. Har bir qavatimizning umumiy maydoni 225 kvadratdan, ikkala qavatimizniki 450 kvadratni tashkil etadi. Uyimizning ichki xonalari bilan tanishib o'tadigan bo'lsak, bu uyimiz jami 11 ta xonadan iborat. Darvozaxonadan kirganimiz o'ng tarafimizda 40 kvadratli mehmonxonamizni ko'rishimiz mumkin. Chap tarafda esa umumiy bitta dushovoy va bitta hojatxona joylashgan. Endi asosiy uyga o'tadigan bo'lsak, asosiy uy eshikdan kirganimizda o'ng tarafda 31 kvadratli yana bitta mehmonxonamizni ko'rishimiz mumkin. Chap tarafdagi xonamizdan oshxona o'rnida foydalanishimiz mumkin. Bu oshxonamiz ham 31 kvadratni tashkil etadi. Anchagina kattaligini hisobiga oshxonamizda oilaviy kundalik xona o'rnida foydalanishimiz mumkin. Oshxonamizning orqa tarafida 5 kvadratli umumiy yuvinish xonasi bor. Bu pastki qavat uchun xizmat qiladi. Uning yonida 16 kvadratli kattalar uchun yotoqxonani ko'rishimiz mumkin. Undan keyingi xonamiz bu bolalar yotoqxonasi bo'ladi. Bu bolalar yotoqxonasi 23 kvadratni tashkil etadi. Bu xonada bolalar dars qilish uchun stol-stullar joylashtirib berishimiz mumkin. Xona yetarlicha kattalikda bo'lgan va uning yonida yana bitta ota-onalar uchun yotoqxonani ko'rishimiz mumkin. Bu xonamizni mana bu yotoqxona bilan bir xil kattalikda bo'lgan 16 kvadratni tashkil etadi. Koridorimiz so'ngida o'ng tarafda ikkinchi qavatga chiqish uchun zinapoya shu yerda joylashgan. Ikkinchi qavatimizda ham pastki xonalar bilan bir xil ko'rinishda bo'lgan. Bu xonalardan hamma o'ziga kerakli xona o'rnida foydalanishlari mumkin. Ikkinchi qavatimizda uyning old tarafida mana shunday ko'rinishda balkon qilishimiz mumkin. Bu uyimizning old tarafini. Bu balkonimiz uyga ham bir o'zgacha chiroy beradi hamda pastki qavat uchun tambur vazifasini ham o'taydi. Yana mana bu mehmonxonamiz tagini podval qilishimiz ham mumkin. Mana shunday ko'rinishda. Bu podvalimizdan magazin yoki biron bir ishlab chiqarish biznesini qilsak ham bo'ladi. Anchagina foyda olib kelishi mumkin. Endi fundament o'lchamlariga keladigan bo'lsak, fundamentimizning balandligi 70 santimetrni, eniga 40 santimetrni tashkil etadi. Mana shu ko'rinishdagi jami fundamentimizga 77 metr kub beton quyish kerak bo'ladi. 77 metr kub beton uchun o'rta hisobda 17 tonna sement sarflanadi. Agar fundament orasiga 4 qator qilib armatura tashlaydigan bo'lsak, umumiy hisobda 900 metr armatura sarflanadi. Armaturani hamma o'zini sharoitiga qarab xohlagan razmerdagi armaturadan foydalanishlari mumkin. Asosan fundament orasiga eng ko'p ishlatiladigan armaturalar bu 10 likdan 16 likgacha bo'lgan armaturalar bo'ladi. Endi devor o'lchamlariga keladigan bo'lsak, devorimizni balandligi 3 metrni tashkil etadi. Har bir qavatimizni balandligi ikkinchi qavatimiz ham 3 metrni tashkil etadi. G'ishimizni rasxodi esa 12 ga 25 standart pishgan g'ishdan 1,5 g'ish qilib teriladigan bo'lsa, mana shu umumiy ko'rinishdagi devor uchun 150 ming dona pishgan g'ish sarflanadi. Tom qismiga keladigan bo'lsak, mana bu asosiy uyimizning tomini umumiy maydoni 260 kvadratni tashkil etadi. Mana bu kichik uyimizning tomi esa 120 kvadratni tashkil etadi. Taxta bilan shiferni 260 kvadratga mo'ljallab olishimiz mumkin. Bu loyihamizda hisoblangan materiallar rasxodi shulardan iborat edi. Agarda siz bu uyimizni chizmasi kerak bo'lsa, sizga bizning ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali chizma bo'yicha murojaat qilishlaring mumkin. Sahifamizning silkasini har doimgidek video ostida описаниеda yozib qoldiraman. Agar siz yana boshqa loyihalarni ko'rishni xohlasangiz, bizning YouTube kanalimizga o'tib, ko'plab loyihalarni ko'rib, o'zingizga ma'qul bo'lgan loyihani topishingiz mumkin. Agar uy loyihalarimiz sizlarga yoqsa, albatta like bosib qo'yishni unutmang. Bu loyihalarimizni kerakli insonlarga yetib borishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz. Kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini yoqib qo'ysangiz, biz yuklab borayotgan mana shunday foydali videolardan birinchilardan bo'lib ko'rib borishingiz mumkin. Bu loyihamiz haqidagi fikringizni kommentariyada yozib qoldirishni unutmang. Sizlarga yaxshi kayfiyat tilagan holda videoni ko'rishda davom etamiz, qadrli obunachilar.